Hammaga salom, do'stlar. Bugun biz Roblox o'ynaymiz. Ayni uchib Brainrot oladigan o'yin o'ynaymiz. Bugun yomon narsalar bo'ladi. Shuning uchun mana shu videoga like, obuna, komment bosib qo'yamiz. Bo'lmasam videoga ketdik. Birinchidan, do'stlar, bitta jumplar bo'ladi. Mani скорость birinchi boshlayotganinglarda скорость bunday bo'lib yurasizlar. Bitta upgrade degan narsa bor. Mana shu yerda hammasini olganman man. Man ularni olishga pul jicha qolmagan. Xullas, do'stlar, bugungi videoda nima qilamiz? Endi o'ylaymiz, nima qilamiz? Xo'p. Brainrotlarni qanaqa brainrotlar ola olamiz ekan rebirthni bugun necha ekan rebirthimiz? 3 ekan. 5 qilishga harakat qilaman. Birinchidan rebirth qilib olishimiz kerak. Keyin скорость imiz o'zi shunaqa bo'lib qoladi. Keyin pul olamiz, dikkin qilib, dikkin qilib pul olamiz. Keyin upgrade qilamiz, bro. Mana shuni nem kuchaytiramiz. Trillionga, 6 milliardga kuchaytiramiz. Xullas, 100 milliard qilib olaveramiz, 1 trillion уже. Mana shuni ham скорость imiz 1 trilliongacha kuchaytirib olamiz. Oson emas endi, oson menga. Man voy bile. Mayli, 4 qildik hozir. Скорость im 100 qilamiz. Ana, endi 2 trillion keyin ketadi. Bo'ldi. Pulimiz tugadi. Endi bosamiz. Mana shunday qilib uchishimiz kerak, do'stlar. Men уже o'tib oldim. Sekunda o'taman endi batta. Просто endi ezib turishinglar kerak batgacha. 36 ta kerak batga уже men shatga o'tdim. Batga ham o'tganman. O'talaman ekan. Batta 40 million. Yaxshi, 40 million. Oh my God! 40 millionni olamiz. Bitta oldik, bo'ldi. Ucholmaymiz ekan, bolalar. Shunday qo'nib olamiz birinchidan. Qo'namizda uchamiz, bo'ldi. 88 million, bolalar. Qaranglar, do'stlar. Shu videoga like, obuna, podpiska, obuna, komment bosib qo'yinglar. Sizlarga shuni Brainrotni beraman. Kim o'ynayotgan bo'lsa shunaqa shu o'yinni men sizga ham shunaqa Brainrot beraman. Menda ikkita bor bundan, chunki men u bittasi manaqa, diamond, bittasi gold. Kuchaytiramiz. Уже 13 levelgacha kuchaytiramiz endi. 12 gacha ekan. Ana do'stlar, уже voh, diamondni katta-da, diamond вообще katta. Ana shuning uchun diamondni kuchaytirishga ko'p qilamiz. Pul ketyapti, endi buni ham 15-ga kuchaytirib qo'yamiz. Bu bittadan qilib bo'ldi, tugatib. Endi bosdik yana. Bolalar, xullas, donat qilmoqchi bo'lsanglar, opisaniyada donat uchun degan narsa turibdi. Ana shunga donat qilaverasizlar. Sразу bakka chiqamiz. Bo'ldi, endi ketdim. Mani flyim 36 ta, shuning uchun o'talaman shularni. Oson emas, rebirth уже menga tayyor bo'lib turibdi. Jicha pul yig'ib olganimdan keyin rebirth qilaman. Oson. Na. Necha million bo'ldi уже bu yerda? Nimalar bor ekan? What the hell, bro? Mana ko'rmayapsizlarmi, bro? Exulis, Nubini. Bo'ldi, bolalar, xullas, uchib kelaveramiz. Обязательно yoqqan bo'lsa shu video like, obuna, komment bosamiz. Bolalar, давай, давай. Shu videoda minimum 40 ta, 50 ta like bo'lishi kerak. Minimum, bolalar. Уже auditoriyam ko'paytirishimiz kerak. 100 ta obunachi bo'lishsam, 100 ta obunachi bo'lsam, sizlarga shu bo'pti, brainrot kim o'ynasa, shunaqani brainrotlardan shunaqa narsalarni beraman. Zo'rlarini beraman. 100 ta bo'lsam, yana sizlarga beraman. 3x дорожка admin abuse deb ekan. 3x дорожка beraman. 100 ta obunachi bo'lishim kerak faqat, bolalar. Bu qiyin emas, u nima kutyapmiz. Tezda obuna bo'lib qo'ying. Vay. Tezda obuna bo'lib qo'yinglar, birov. Qiyin emas u. 100 ta obunachi. Menda 89 ta obunachim bor уже. 10 mingta obunachi qiyinmi sizlarga? Bir kunda qilib qo'yamiz. Давай, bolalar. Давай, bolalar. Obuna bo'lamiz. Bu nima bu? Ye. 850. Tezda obuna bo'lamiz, bolalar. Tezda, tezda. Prям tezda, bolalar. Xo'p, nima chiqibdi? Arzon, arzon, arzon. Kutamiz endi, bro. Kutamiz, nima deymiz? Flyim yetmayapti, bolalar bunda. Jicha yetmay qoldi-yu, bolalar. Urinamiz biz. Urinamiz. Urinamiz. Yo'q. Et qilib oldik, bolalar. To'xtanglar, keyin boyimanmi? Boy ekanmanmi? Upgrade qilaylik desam, trilliondan kelyapti. Rebirth qilamizmi, bolalar? 5-rebirth qilib qo'yaylikmi? Do'stlar, yana tushuntiraman. Obuna, like, komment yozamiz, shularni beraman. Sizlarga bo'pti, men ularni beraman. 772, mana qaranglar, xullas, bolalar. Hozir kuchaytiraman nubini ham. Birinchi o'rningiz nikkini qoldirib ketish kerak, men turg'izib olaman, keyin unga beraman. Birinchi o'rinda men uni beraman. Birinchi o'ringa 772 million beraganda, ikkinchi o'ringa Exulis 514 million beraganda, uchinchi o'rinda hozir men kuchaytirib ko'rsataman nimani berishimni. Ikkita kuchaytirib olay endi buni. Uchinchi o'ringa 141 millionni beraman.